Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana bugun bizga Sergeli mashina bozori keldi. Bu kelishimga sabab hamma menga o'rtoqlar mashina narxi tushib ketyapti, mashina narxi tushdimi degan savolga men o'zimga ham qiziq bo'ldi. Hozir biz Damas qatori kelib qolganmiz. Damazadan boshlaymiz. Birma-bir mashina narxi qanchalik tushgan yoki ko'tarilgan shuni bilib chiqamiz o'rtoqlar. Oh my. Xo'p, qani ketdi bo'lsa bor. Hozir endi Damazan narxini ko'ramiz. Bu yerda zo'r narsasimi, hamma mashina oldiga uje probega narxini yozib qo'yishgan, o'zimiz ko'rib ketsak ham bo'laveradi. Xo'p, bu yerda Labo bor ekan, 2016-yil 229 ming yurgan ekan. Oh, bu narxi 62 ming ekan. 62 ming dollar. Da yash poshutil. Ana bu yerda ham Labo turibdi. 8800 ekan, 61 ming yurgan. 2021-yil. Ancha qimmat-ku. Shunaqa tushmayanku mashina narxi. Qarochi o'rtoqlar, mana mana bu yurmagan salafani bor ekan, o'rtoqlar yangi 2023 ekan, probegi 0, 14 km urgan. Narxini bo'lishi 9600 ga berib yuborgan. Ko'rasizlar, bozorda mashina narxi tushmagan unaqa, u hammasi yolg'on informatsiya. Hamma tushdi, tushdi deyapti, atak tushmagan. Отец. Ну ты видел? Салам алейкум. Силадан мо, ака? Неч пул ага? 8700. 8700. Бўлиш неч пул қўйиб берасизлар уни? Бўлишни сиздан неч пулга қидирасиз? Йўқ, биза бозор нархини кўриятди деди, неч пул бўлади, неч пулгача чиқяпти деб. 8600 га. 8600 а? Атак, мана шу ранги менга ёқди бору, бош деган необичный. Nice. Bo'ldi, Damazdan o'rtoqlar ko'rib chiqdik. Narx o'sha, endi hozir sekin tepaga o'tamiz. Inamark qatorlarini ko'rib chiqiluvchi qanaqa nima bo'lyapti narxi. Keyin keldik, 12 larni ko'ramiz narxini. Bu yerda 12 Nexus 3 Sparklar narxini ko'rib chiqamiz. Aka, bu necha pul dedingiz buni? Assalomu alaykum. 16200 deganmiz, yangi bes probek 12. 12 da 16200 ga tushdi. Premier necha pul turadi buni? Premierini 17,5 ming so'rayapmiz. Ha, bu yerda premier turibdi, 17,5 ming ekan. Hozir Sparklar narxini ko'rdingiz, bu qancha urgan? Bu 4-chi paysa avtomat ekan, gazi bor. 20 60 ming urgan, kraska toza. 10500 so'rayapmiz. Ha, qog'ozlarini ko'rsatdim. Evet. Siz nomeringiz bu nomi? Ha, yesicho, mashina kerak bo'lsa, men Shokirga murojaat qilaverasizlar. Siz xuddi reklama qilib ketamiz. Ya, nima mashinangiz bor? Nexus 3 lar bor. Nexus 3 nech pul otdi bular? 21-yil. Yillarim bilan. Kraskasi toza buni ham. Probeg 60 ming. Buni 12200 qilib beramiz. Ana. Bozor ko'rilgan narxini unaqacha tushib ketmagan. Chez bank ham chiqazib berasiz. Ha, bo'ldi. Men o'zim sizdan olsam bo'ladi. Beramiz, muammo yo'q. Demak, ko'rs. Gentralarimiz bor mana. Gentral necha bo'ldi? Gentral 16,5 ming bo'ldi mana. Bu bes probeg, ha? Bes probeg maxsus style. Ikkilamchi bu o'sha. Ha, ikkilamchi. Bo'ldi, men changini ko'rsatmayapti. Bu nech pulingiz gentralni? 16,5. 16. Mana o'rtoqlar yurmagan, changi bilan turibdi. Probeg 0 ekan, 23, 16,5 ming. Ko'rdinglar, gentlar ham tushib qoldi. Qorasi ham shunaqa narx? Qorasi 16700. 16. Qora bar qimmatroq yuratdi. Katta bolalarning mashinasi ham tushib qopti uje mana. A chto delat'? Muravyu xuy pridelat, chto delat'? Hali men o'zi YouTube kanalim bor-da. O'shanga ham bozor narxini tushib diktasi olaman. Sam, biz olmay yo'q yo'q degani. Endi o'zi ketormoqchi edim, keyin to'xtab ichkaridan bir so'raylar, narxlarni bilib olaylar. Okey, rahmat ko'rsatdingiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'lasiz. Ana hozir bitta ko'rib oldik narxlarni, bilasiz. Hozir yana bitta ko'rib chiqamiz. Qanaqa nima bor, ko'rib chiqamiz. Ketdi. Narxi bilan yozib qo'yishingiz zo'r bo'ladi. Laboga. Bitta mashina zo'r qilishga hadam egasidan kelib so'ravermaydi. Nech pul deb shunda labo yozib qo'yishga. Shunda o'zingiz uchun ko'rib to'g'ri keladimi yo'qmi o'qiysizlar, ketaverasizlar. Нет слов. А что так можно было, что ли? Спарк 4-чи пайсы 2018 85 ming юрган экан. Дода, бу сиздамми?
Ne çıpa? 10.300. 10.300 eken daha. 2018. Spark kara ya. 10.000'den bana maaşı. Sıladan mı oku? Hoşçakalın. Ne çıpa attı bile? Salam aleyküm. Hoşçakalın. Bu ne için çiğli oku bu? 17.78. Bu avtomat mı? Ne çıpıl bu? 9200 abi. 9200. Nömeri zorursun ya, çok kılışa. Nömerlerim lan, kurs zorur. Ben şu Spark'da gereği bilse, ben şu okumla yapayım, Muracı teken reklamı okey. YouTube kanalım var ama işte narkını koru atıyordum de. Hemen tüşken de attı. Bu ne kadar tüşme yani? Bu ne kadar? O şu o şu. Bize de okey tüşmeydi, ben çok hoş yani narkı. Aynen, tüşme. O şey, koru değil ama okumak mail internette, tüşüp gitti, u bop gitti de. Ничего не понимаю. Хамы озат. Джентра 20 миллион. Джентра тушатты. Джентра тушады она. Машина. А мули мен яхшы деген, яхшы. Оо. Аллах рахмат, сау бол. Кордилан биз өзү неме базарга түшкөнбүз, азыр просто машина көпчүлүк нархы түшкөн, түшкөн деген үчүн кысман канакадыр түшкөндүр, 5-600 долларга. Унака Et okkendeki 3000 dolar ya, hali maşına taşıma ya. Çünkü bari salonlarımız hali yok bu. Kim bitti neresi ben bilesele, hani bir baydi jet ağırlığına reklam akılama. Hani ulanı çoğu attıcısı böyle de. Her ay 1000-2000 taşı attı ulanın artık. Bana jet ağırlığı başladı, X70 plus geldi. Hemen X70 ulanı 32.000'den yapışıp alışken. Hazır, ona kalmasın artık. 20 ton, 10.000-10.000 çüşüp etken. Да ладно, всем похуй, ты че? О, бьёда, спарк лана был уолли, так мина, инде. Арзора, маша, матис катар хатли, да? Матис, да. Бьё, ичкарды йога, оке матис, да? Юру, сан. Матис, да, базардан чихпетит, горди, лан, ташкари чихпетит. Матис, лана, матис, лан, дауру, тюгу, отто, оке, ла, спарк, котамз, инде. Нет. Ок ранги бар экан, 5 пробег 2023 мы? 23, а, 5. Бу канча юрган бу 5 пробег? 600 км юрган. Салондан чыгып келген базаргача. А, бул бу нече пулда остыла? Буну 14 000 деяпты. Механика автомат мы? Механика. А, механикасы 14 000. Нечинчи байсы бу? Икси, да. Икси, бу чы? Бу ям икси. А, бу ям икинчи байсы. Бу канча юрган? Бу 1.5 000 юрган бу. Бу канча дооз? Буну ям 14 деяпты келиштирип берабыз. Bu kordilan mekanikası 10.000 oldu. Avtomatik dedi 16.000, 16.000 bölüldü. Az yan konusu. Ben lakı, rahmet. Ben bu kara kimden eke? Kara'nın bilmem. Böyle hasırlayı kattı bana kara cintresini tapın arkını. Sonra bülü veremiz. Rahim can uzuyor. Siz çıkadın. Ben iki tane rengi farkı bilim attım kamerada. Bir tane çok bir tane kara rengi sezil attım ya. İkkala sen kara yokşuydu. Salahın. O kısaladan mı bu? Ne çıplak ya? 17.5. 17.5. Kaç yürgen bu? 3.200. 3.100. Toz da bu. Avtomat mı? Ana ortalı. Siyon ki katı değil mi hala? Ana ortalı. Kara centere takı koyduysa. 2023'e gen. 3.100 yürgen. Metan turtun çıplak eline gazı var. Avtomat da gen. Narkı ne çıplak? 17.5. 17.5. 17.5 minge jentra olsaylik hatta bola bo'lib qolmaysizlar lekin. Rahmat aka. Ben ortalığı bitti neresi çünmüyüm ben de. Yani 17.000 minge kara centri 20.000 denen ben tanışlarımı alıp kaydetti. 20.000 bilesin lan kanakı zor inemar ki verirdi. Vapşi çöt gibi hoşça kaydetti böyle de. Bize de indi. Hemen trend kılıp katta balla katta balla kıp abrosun kotar var işte centri. Hop tahmin ağzı bildi centri'nin narkını.
Endi hozir boshqa mashinalarga o'tib ko'ramiz. Hozir bizda qarochi Cobalt qatoriga tushdi, o'rtoqlar. Mana 5 probek, yangi Cobalt 13200 otdilar. Menimcha 13 minglarga beriladi. 13 ming taqalgani 13 ming bo'lar ekan. Kerak bo'lsa 5 probek mana endi nomerlari bor. Sizlar qilishingiz mumkin. Bolok rahmat. Ha. Qiyosh qo'ygan joygacha. Hozir mana Komol aka oldiga keldik. Bu yerda polni Cobalt qatori ekan, Cobaltlari bor ekan. Bitta-bitta so'rab chiqamiz narxini, Cobaltni ham bilamiz. Bu nechinchi yil oka? Bu 22. 22. Avtomatmi? Avtomat. Nechi bu? 14000 so'ramiz kelishtirib. 14000. Nech qancha yurgan bu? 8600. 8600 yurgan ekan. Mokriga o'tamiz. Mokri gazlari bilan ekan. Mana gaz bor. 2019 ekan. Bu nechi blok? 12.5 so'ramiz. Qancha yurgan bu? 100 ming. 100 ming. Ayta nomerlari bor ekan. Endi nomer yozib, o ayta nomerlarni ko'rsak. Ana mana shunaqa mashmoshni yoqib o'tgan bo'lsa, ayni nomerlar bor ekan, o'zingizlar ko'rib, telefon qilib, akam bilan gaplashishingiz mumkin. Bittamni ham ko'ring. Ana bu yerda 2022 yil bor ekan Cobalt. Bu qancha yurgan? Bu 30 ming yurgan. Bu nechi pul? 14 ming so'raman. Bunga 14 ming so'ra. Nechi pul qilib berasiz buni? 13600 beraman. 13600 ga olishingiz mumkin aka. Nimaga oka? Bitta savol kelib qoldi. Men o'zimiz oq ranglar yangi chiqqan rangdan qimmatroq yurgan bo'lsa, bular oldinroq anaqa olinyapti. Ha, narx o'zi qimmat paytda olib qo'yilgan. Men 16. Men savolga men javob so'ra olmayman, topa olmayotdim. Ko'rdim, yangidan yurganlar qimmatroq nimaga? Oldinroq pul tikib olib qo'yilgan ekan-da, pulni yechib olish kerak endi. Юрий, пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло. Зиони сатлю отправил. Был шнау зиони, да? Тахминан был олди, машина Cobalt'дан нархана. Энди я на қоян машина корпус хам зортала. Короче, аз вам, ikkita qop qora mana bu ikki turgan ekan. Ikkalasi ham 30 ming yurgan, bittasi 29.5, bittasi 28.5 ming ekan. Mana bunisi 21 ekan, bunisi 20 ekan, yillar o'rtoqlar. Mali bo'lan narxi taxminan shunaqa bo'ldi. Rahmat aka. Mana bu yerda oqi bor ekan. Xullas o'rtoqlar taxminan ko'rib oldik, bilib oldik mashina narxini. Yana qanaqa mashina kerak, qaysi mashina qiziq, yana shunaqa kontent qilaylikmi yo'qmi, shuni bitta aytsanglar, o'sha qarab video chiqazamiz. Hammaga rahmat, kanalga like va podpiska bosib qo'yinglar o'rtoqlar.